kanalından kart olgan akükelerimizi aldaş yolu bilen kartsizi geç veremez. Vize kartezden kimdir de normadaki kartsizi töle beymeyle. Bu kandı peçat, şimdi deport buldum ben deyken. Bu nahlarda ben Osmanlı'dan alıp koyganımı haklıgın insan Google'a gelip. Fakatları sakın, nahlarda bir kota atıp ötüyün. Moskova'ya hangi keliyekken akükelerimiz? Oyga keliş hamda ketish arton bilet narxlarini o'qib beraman. Hamda akukalarni hurmat qilgan holatda Tojikistonlik hamda Qirg'izistonlik akukalarimiz uchun arzon bilet narxlarini o'qib beraman. Assalomu alaykum aziz do'stlar, musofirda yurgan akuka opa singillarim, kelinobijonlarim, sizlar bilan har doimda Hayotbek Ahmedov. Inshaalloh akukalarning bugungi videomiz sizlar uchun foydali video bo'ladi. Iltimos qilaman, o'tkizmasdan ko'rasa degan umiddaman. Aytib o'tganimdek, Moskva metro begavay 2-yixit, O'zbekim 20 taravga kelsa, hamda Moskva metro sholkuska 3-yixit. Akukalar hozirgi paytda Telegram gruppalarda Zalto kanalidan qarz olgan akukalarimizni aldash yo'li bilan qarzingizni yech beramiz. 10% evaziga yoki 5000 rubl bersangiz, qarzingizni mutlaqo yechib 0-0 qilib beramiz degan ma'lumotlar tarqalayotgan. Shu ma'lumotlarga ishonib qolmanglar, faqatgina qarzni Zalto kanalidan olgan bo'lsanglar, faqatgina Zalto kanal orqali to'lashingiz kerak bo'ladi. Çünkü akukalarning bunday holatlarda ko'p akukalarimiz 20 ming yo 30 ming 50 ming olgan bo'lsa, arzon evaziga yechib beray ekan deb ishonib soddalik qilib qo'ymasizlar, so'rab qolaman. Akukalar noto'g'ri tushunmanglar. Zalato kanonadan qachonki siz olgan bo'lsangiz, qaysi kartadan oxirgi marta to'lagan bo'lsanglar, ushbu karta orqali sizni qarzingizga yechib oladi. Shuning uchun iltimos qilaman, hech qachon o'zingizning kartangizdan kimdir de nomidagi qarzni to'la bermanglar. Bo'ladi-ku kvartirada yo'kini tanishmanichilar, "Ke do'stim, yo'kini ke aka, mash qarzimni to'lab qo'yibdir. Kartam shotida yo'q, yo'kini blokirov ko'p bo'l" degan narsalarga ehtiyot bo'lasizlar, shu to'bizlar strahovkalar uchun. Xo'p, ikkinchi ma'lumotimiz, hozirgi paytda ushbu holatda bir akamiz menga jo'natibdi, "Aka, bu qanday pechat? Endi deport bo'ldimmi?" degan. Yo'q, akukalar, agarda sizlardan xuddi shunday pechat bosilgan bo'lsa, bilganlar bor, bilmaganlar uchun bu ma'lumotimiz deport bo'lmaysizlar. Faqatgina sizlarda farshivka pechatingizlar bo'ladi. Shu aeroport Damadedvani farshivka pechati bo'ladi. Anuirin degan pechatni bosib qo'yadi. Bu holatda hech qachon sizlar deport bo'lmaysizlar. Uchinchi foydali ma'lumotim, akukalar, yana qaytarib o'taman, bu narxlarni men osmondan olib qo'yganimni xohlagan inson Google'ga kirib, patent narxlari 2023 deb yozsanglar chiqadi. 2022 yil Moskva degan bo'yicha qanda hozirgi paytda 6600 rubl bo'ldi. Moskva hamda Moskva oblastiga akalarim uchun yetkazib qo'ymoqchiman. Qanda Sankt-Peterburgdagi 2023 yilda patent narxlari 4400 rubl bo'pti. Sizlarga haqida ham narxlarni bir qator aytib o'tayin. Moskvaga yangi kelayotgan akukalarimiz 3 oylik registratsiya narxlari o'zgardimi? Hozirgi paytda nech pul bo'lib qoldi degan akukalarimiz ko'p bo'pti. Bir qator aytib o'taman, bilasizlar, onam akam reklama qilaman, shu nomerda toza registratsiya kerak bo'lsa, video davomida iltimos qilaman, o'tkizmay ko'ringlar. 6500 rubl registratsiya firma obshchitalarga qo'yiladigan registratsiyaning narxi, 9500 rubl registratsiya bu kvartiraga qo'yiladigan registratsiya narxi ekan. Shuning uchun o'zingizlarga qaysi biri cho'ntaklaringizni ko'tarsa, ushbu registratsiyani qildirsanglar bo'laveradi. Akukalar, ko'cha sovuq ekan, sovqatim ham ketdim. Ichkariga kirib qolgan arzon bilet seynalarini inshaalloh o'qib berishga harakat qilaman. Ana unda ketdi. Albatta akalarim bitta like bosib qo'yasizlar. Akukalarim, sizlarga va'da berib o'tganimdek, fevral oyiga kelish hamda ketish arzon bilet narxlarini o'qib beraman. Hamda akukalarni hurmat qilgan holatda Tojikistonlik hamda Qirg'izistonlik akukalarimiz uchun arzon bilet narxlarini o'qib beramiz. Inshaalloh akukalarim, sizlardan bitta iltimos, akalarim, keyingi videolarda qaysi viloyatga, qaysi aviakompaniyalarga bilet narxlarini o'qishimni xohlaysizlar? Video oxirida albatta kommentariyaga bir og'iz sizlarning fikringlar men uchun muhim. Keyingi videoga ushbu videoni tayyorlashga harakat qilaman. Albatta birdan like bosib qo'yasizlar, video yoqqan bo'lsa. Xo'p, akukalarim, O'zbekistondan kelish narxlari hozirgi paytda bez bagaj 15800 dan 17000 rublgacha bor. Tojikistonlik akukalarimiz uchun Klopga ketish narxlari 6200 rubldan, Xo'jandga ketish narxlari 11000 rubldan, Qirg'izistonlik akukalarimiz kelish narxlari 15100 dan 22000 rublgacha ekan, ketish narxlari 8900 dan 9600 rublgacha ekan. Ushbu bagajlari 23 10 bagajli akalarim, O'zbekistondan bagajli narxlardagi biletlar kerak degan insonlar bo'lishi mumkin.
Aramızda hazır payda 19.800'den 25.500 rublgacha bagajli hamma viloyatdan biletlar bor. Rossiya aviakompaniya yoki O'zbekiston havo yo'llari batafsil akukalarni Telegram kanaliga kirib, o'zingizga yoqqan seynani ko'rib, yoqqan aviakompaniyani WhatsApp orqali aloqaga chiqib olasizlar. Unda akukalar va Rossiya aviakompaniyalarida hamda O'zbekiston havo yo'llarini Moskvadan O'zbekistonga tez-tez o'qib berish harakat qilaman. Iltimos qilaman, akukalarni to'g'ri tushunasizlar, videom uzoq o'tib ketmasligi uchun tez-tez o'qib beraman. Namanganga akukalam Damadeda Namangan 6800'dan 8000 rublgacha, Damadeda Urganch 7000 rubldan akukalarim, Buxoroga 6000 rubldan, Qarshiga 8000 rubldan, Vnukovdan Terimizga bo'lma uka arzon bilet o'qi degani uchun obязательно Damadeda bilan yozmasdan spetsialni Terimizdagi akukalarimiz uchun 9500'dan fevral oyi 2-chi, 6-chi, 9-chi, 13-chi, 16-chi fevralga 25 bagajli bor. Abizatni shu joyini sizlar uchun o'qib o'tib ketdim. Qaysi kunga bor, hamda qayerdan uchadi, bagaji to'shni ma'lumot berib qo'ydim. Qolgan shu ma'lumotlarni Telegramdan olishlar mumkin. Xo'p, akukalar, Vnukov Samarqand 7700 rubl, Vnukov Farg'ona akukalarim 7700 rubl, bagaji 25. O'zbekiston havolari Toshkentga 7500 rubl ekan eng qimmat bilet, hozir paytda eng arzon bilet 6000 rubl ekan. 1-chi, 4-chi, 8-chi arzonlari bor akalarim 32.8. Andijonga akukalarim 10200ga 4-chi hamda 8-chiga 32.8 bagajli bor. Hamda Navoiyga 9200 rublga O'zbekiston havolari 23ga 5ligi bor ekan. Sankt-Peterburgdagi akukalarimiz uchun arzon biletlar bor. Hozir paytda 9500 rubldan 13500 rublgacha inshaalloh akukalarim Farg'ona, Buxoro, Qarshi, Toshkent, Namanganga hamda Urganchga biletlar bor. Xohlaganingizda onlayn tarzda ushbu ko'rib turgan raqamlarga WhatsAppdan chiqishlar so'raymiz. Xudo xolosa akukalar, sizlarga bilet narxlari ma'qul bo'ldi degan umiddaman. Qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, men bo'lib uzr so'rayman. Albatta akukalarim fikrlaringiz muhim, yozib qoldirishlaringizni so'rayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar.